Assalomu alaykum, aziz obunachilar, yurtdoshlar. Mana navbatdagi obyekt ham, xudo xohlasa, yakunlanib qoldi. Конёк qoldi, ichida пожарный ход bor. Mana кукушка larni yakunladik, xudo xohlasa. Shu yerda bir lisimiz urib berishimiz kerak, qoldirib turmadik chiqib tushish uchun. Mana urib beramiz, inshaalloh. Bu yerda eshik bo'ladi yana bu yerda. Joyimizning размер i, avval bugungi числа ni ham aytib o'taylik, uzr, 28 sentyabr 2025 yil. Joyimiz размер i 22,5 15. Ikki taraf ham навес chiqdi. Bu yoqda навес imiz 4,50, garajning душ i ziyodroq chiqdi, почти 6 chiqdi. Bu yon tarafimiz bog' taraf. Bog' tarafimiz bu ham 5 metrdan ziyodroq навес chiqdi. Bu yerda пожарный ход bo'ladi, hozir boshlaymiz, inshaalloh. Конёк qolib turibdi. Joyimiz расход i bering почти 90 millionga yaqinladi. 87 millionlik material oldik mana. Materiallari мощный bo'ldi, hammasi baquvvat narsalardan qo'ydik. Shuning uchun sal ziyodroq bo'ldi. А так 80 million, 75 million bilan ham chiqarsa bo'ladi buning joylari. Yana novsini aytib o'tamiz. Shiferimizning narxi ikki скатный bo'ladigan bo'lsa, ishining 17 ming so'mdan. Ata buyurtmasi Hazorasp bo'ylab. Xorazm bo'ylab ham ishlaymiz. Endi narxlar sal o'zgaradi-da. Konvertlarimizning narxi 22 ming so'm. Mana ham ozgina kelishtiramiz. Ha. Inshaalloh. Adresimiz Ismoil Eshon, ya'ni Progressdamiz. Progress. Yine bu yerda maktab, yine Progressning maktabi. Mana. Ha, bu yon tarafimiz bog'cha bo'ladi yana. Progress bog'chasi. Maktabimiz 22 sonli maktab. Ha, yine. Ajoyib. Güzel keldi yana tabiat. Chiroyli, shollar o'rilgan. Ajoyib havo, dam yoqadigan, salqin. Issi yo'q balonli. Ha, endi listlamizga keladigan bo'lsak, 0,4 lik listdan urdik mana, xudo xohlasa. 0,4 lik qalin listdan oldik. Саморез urishlarini tartib ham shaxmat nati buramiz ham balonlarga tushadi. Esa videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir like bosib, поддержка etib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, sizlar uchun manfaatli videolardan chiqarib boramiz, inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar esa. Yanaki roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.